1914 yil Yevropaning buyuk davlatlari ikki alyansga bo'lingan edi. Antanta, Fransiya, Britaniya va Rossiya Germaniyaga shubhali nazar bilan qarar edilar. Chunki Germaniya Yevropaning yangi kuchli davlatlarida saflariga qo'shilgan edi. Va uch davlat ittifoqi uni ora bo'lishgan dushmanlardan qo'rqitgan Germaniya o'zining nozik imperiyasini zo'rg'a ushlab turgan Avstriya-Vengriya va Fransiya hisobidan hudud olmoqchi bo'lgan Italiyadan iborat ittifoq edi. Jang o'tini 28-iyun Sarayevoda yoqildi. Avstriya-Vengriyaning shahzodasi bo'lgan Erzgersog Ferdinand 19 yoshli slavyan natsionalisti Gavrila Prinsip tomonidan o'ldirildi. Va bu ishda Avstriya-Vengriya o'zini dushmani bo'lgan Serbiyani aybladi. Va ularga jiddiy tarzda ultimatum yuboradi. Serbiya rad javobini bergandan so'ng Avstriya jangini e'lon qiladi. Bir necha soatdan keyin Avstriya qo'shinlari Belgradga zarba beradilar. Rossiya qiroli Nikolay II ruslar qarindoshi slavyan Serbiyani himoyalash o'zini burchi deb biladi. Keyin Rossiya armiyasi mobilizatsiyasi haqida buyruq beradi. Germaniya imperatori Wilhelm II Avstriya-Vengriyaga yordam berish haqida aytadi. U va uni generallari Rossiya bilan jangni muqarrarligini tushunishdi va qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi, chunki Rossiyaning kuchi kundan-kunga oshib borar edi. Rossiya mobilizatsiyasi Germaniya mobilizatsiyasiga olib keladi va undan keyin Rossiyaga jang e'lon qilinadi. Germaniya tushunadiki, Rossiya bilan jang Rossiyaning ittifoqdoshi bo'lgan Fransiya bilan jang degani. Genshtab Shlifen rejasini tuzadi ikki frontga jang qilish uchun. Uni qo'shinlari neutral Belgiyadan o'tib, Parijni tagida joylashgan Fransiya qo'shinlarini o'rab olib, yo'qotib va tez g'alabaga erishish uchun.